Diqqat, hamma ko'rsin. Pensiya haqida xush xabar e'lon qilindi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, Mustaqillik bayrami munosabati bilan pensiya to'lovlari 1-sentyabrgacha to'lab beriladi. Bu haqida pensiya jamg'armasi xabar berdi. Qayd etilishicha, O'zbekistondagi keksa yoshdagi fuqarolarni, pensiya oluvchilarni nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash hamda bayramni ko'tarinki ruhda kutib olishlarini ta'minlash maqsadida pensiya to'lovlarini bank plastik kartada oluvchi fuqarolarning joriy yil sentyabr oyi uchun pensiya to'lovlari 1-sentyabr kuniga qadar ularning bank plastik kartalariga o'tkazib beriladi.